Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Samiko. Bugungi videomga xush kelibsizlar. Men boydan beri yana ko'p notebook o'ynab yubordim. Tomorqa tozalash esdan chiqibdi. Mayli, tomorqamni tozalab olishim kerak va eshikni ochamiz va yopamiz. Bo'ldi, tomorqam ham o'sib ketibdi do'stlar. Qishloqlar hammasi hayratda. Stop. Nima do'stlar? Noob Pro hackermi? Noob? Do'stlar, ular qishlog'imizga kelibdi-ku. Pro'ni qaranglar do'stlar, olmosdan. Do'stlar, men borib ko'rishim kerak do'stlar. Hozir bu narsalarni qo'yib, ularning oldiga borib ko'raman. Qishlog'imizga ko'chib kelishibdi. Mayli, men borib ularga borib ko'raman, ularga kirib ko'raman. Qani ular qanaqa ekan? Qani hozir boramiz. Do'stlar, ular qishlog'imizga ko'chib kelishibdi-ku, mayli. Hozir borib ko'raman. O'zlari yo'l ham qurib qo'yishibdi, o'zlarining tomoniga. Mayli. Boramiz va bu yerda Noobni qaranglar do'stlar. Loydan uyi. Salom Noob. Salom. Salom Pro. Salom Samiko. Va hacker, senga ham salom. O uyini qaranglar do'stlar. Yo-mayo do'stlar, uyini qaranglar chiroyliligini. Bu anaqa Noob uyi bo'lsa kerak. Noob, seni uyingga kirib ko'raman. Obunachilarga ko'rsatishim kerak buni. Maylimi? Ha, bemalol. Do'stlar, endi sizlarga bu uyni kirib ko'rsataman sizlarga. Do'stlar, kirishimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Oldin tashqarini ko'rib chiqish kerak. Do'stlar, yaxshi bular. Hammasi loydan do'stlar, loydan qurilgan. Mayli, Noob men kirishga boshladim. Eshigini qaranglar. Fu do'stlar, nima bu? Hey do'stlar, bu gilam to'shab olganmi? Televizorni qaranglar, notebookning o'rniga televizor. O do'stlar, televizor ham bobom davridagi televizor-ku. Ha mayli. O sandiqmi loylik? Nima bu do'stlar? What the fuck? Ha mayli. Fu do'stlar, qochish kerak bu yerdan. Ha mayli. Buni tegmaymiz do'stlar. Menga Noob'niki yoqmadi do'stlar. Kommentga yozib qoldiringlar, Noob'ga necha baho qo'yasizlar. Noob ish qilib senga mening uyim yoqmadi. Endi do'stlar, keyingi uyga ketdik. Sizlarga yoqdimi? Kommentlarga yozib qoldiringlar. Endi Pro'niga kirib ko'ramiz. Pro, nima gap? Seni ham uyingga kirib ko'raman. Operatsiyalar ko'rsatishim kerak. Do'stlar, Pro'ning uyini qaranglar. Do'stlar, hammasi olmosdan, bitta olmos blokiga bizni qishlog'imizda beradi do'stlar. Ma'lum Emeraldga ham bitta qishlog'imiz sotsa bo'ladi. Bu Pro juda boy bo'lsa kerak. Chunki bekorga Pro emas-ku do'stlar, bu ancha yaxshilangan. O do'stlar, eshigini qaranglar, oynali zamonaviy eshik. Mayli, buni yoqib qo'yamiz. Do'stlar, bu yerga gaz, bu yerda gazni tutunni oladigan ovqatlarni verstak. Yaxshi do'stlar, do'stlar, bu anaqa juda zo'r karavot do'stlar. Do'stlar, qaranglar, kichkina bloklardan qurilganga o'xshaydi do'stlar, menga juda yoqdi. Mayli, do'stlar, juda zo'r, lekin ustiga sakramasligimiz kerak. U ham birovniki, meniki emas. Mayli do'stlar, lampochkalar bor. O'yinlarni ham qaranglar, zamonaviy o'yinlar. Do'stlar, bu yerda xonasi bor ekan. Do'stlar, bu yerda sandiqlari bor ekan. Mayli, bularni ochamiz va mayli bu yerda olib qo'yib, qani bu yerda kichkina tarafga kirdik. Yo-mayo do'stlar, ko'rdinglarmi? Bulardan ishlatib ko'ramiz do'stlar. Pullariga tegmaymiz, chunki u meniki emas, u Pro'niki. Do'stlar, lekin Pro juda boy ekan do'stlar. Mayli. Do'stlar, bir Lamborghinisini olib ko'ramiz va mana bu kimlarini olib ko'ramiz. Va bitta manalarni ham olib ko'ramiz do'stlar, qanaqa ishlar ekan. Do'stlar, endi bu narsalarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Pro'nikini. Mayli, chiqamiz. Chiqib hozirlarga bu narsalarni ko'rsatib o'taman. Va yaxshi do'stlar, birinchi o'rinda sizlarga mana bu kimni ko'rib ko'rsataman. Qani yarashganmi, yarashmaganmi aytasizlar. What the heck do'stlar, ishtonni qaranglar qanaqa ekan. Qiz bola bo'lib qoldi-ku do'stlar. Pro vashi jin ekan-ku do'stlar, bu qanaqa ishton endi? Do'stlar, yarashdimi, yarashmadimi kommentlarga yozib qoldiringlar. Buni menga juda qiziq bu. Mayli do'stlar, bu kiyim menga yoqmadi, qizlarnikiga o'xshar ekan. Mayli, buni solib qo'yamiz. Buni to'g'rilab qo'yib qo'yaylik. Bo'ldi do'stlar. Endi sizlarga Lamborghinini ko'rsataman do'stlar. Lamborghinisi bor ekan va buni mana shu yerga qo'yamiz. Mana shu yerga. Yo-mayo do'stlar, Lamborghinini qaranglar. Yana ko'k rangidan. Do'stlar, do'stlar, Lamborghinisi jomon zo'r ekan. Yo-mayo. Do'stlar, buni haydab ko'ramiz. Pro qarshilik bermasa kerak. Qanday o'tiradi?
Ha, bo'ldi do'stlar. Yo do'stlar, ichki salonni qaranglar do'stlar. Juda realistik. Wow, do'stlar, Lamborghini. Afsuski do'stlar, buning benzin yo'q ekan, yurmayapti do'stlar. Buni sizlarga ko'rsatdim. Juda realistik anaqa ekan, benzin yo'q, shuning uchun hayda olmadim. Uzr so'rayman. Mayli, endi mana bu blasterni ko'ramiz do'stlar. O'tkazilgan blaster ekan, Alien. Qani buni otib ko'ramiz, buni qishloqdan chekkaga, chunki bu xavfli bo'lishi mumkin. Qani bunga molga tekshirib ko'ramizmi? Yo do'stlar, bu qanaqadir blaster, qanaqadir lazer nima bir balo otyapti do'stlar. Ko'rdinglarmi? Juda xavfli, lekin bu odamlarga sanash juda xavfli bu do'stlar. Qishloqqa ham o'tmashi kerak, yoqib yuboradi. Yo qanaqadir pushtilang narsa otar ekan bu blaster. Yana molga otib ko'ramiz. Yo do'stlar, bu kuydirib tashalgan. Hammayli do'stlar, lazerga o'xshagan narsa ekan, lekin juda zo'r. Menga yoqdi. Bo'ldi, hayvonlarni ham isrof qilmaylik, ya'ni o'ldirib tashlamaylik. Bizga kerak qishlog'imizga. Mayli do'stlar, yoqdimi? Do'stlar, yoqdimi buni pro narsalari? Nupda bitta loyida, mayli poq edi, ya'ni buni qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, teginmasligimiz kerak, uni narsalari proniki. Bo'ldi. Endi do'stlar, keyingisini ko'ramiz. Do'stlar, hozir proga rahmat aytishim kerak. Pro rahmat. Ko'rib bo'ldik narsalaringni do'stlar. Endi esa hakkerning narsalarini ko'ramiz do'stlar, hakkerning uyini. Salom hakker, yaxshimisiz? Do'stlar, yonlariga kameralar qo'yib tashlagan. Yana bedrockdan qilingan do'stlar, hamma kameralar. Yo, hamma joy bedrockdan qilingan do'stlar. Oynalarni qaranglar, zamonaviy, qora rangda. Qanaqadir hakkerning narsalari bu. Mayli do'stlar, endi ichkariga kirib ko'ramiz. Va bu yerda yordamga o'sha bu temirni eshigiga qaranglar do'stlar. Eshik juda katta. Mayli, buni ochib ko'ramiz. Do'stlar, kompyuterlari qanaqadir mexanizmlari bor ekan. Do'stlar, yaxshi do'stlar, bu do'stlar kompyuterlari RTX 50 olmush qo'yilgan bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Do'stlar, Minecraft turgan ekan bu yerda. Mayli. Yaxshi. Bu yerda klaviaturasi. Do'stlar, bu nima? Bu menimcha planshetmi do'stlar? Bu menimcha kamerani ko'radigan monitor. Kamerasini ko'ramiz do'stlar, tashqaridan ko'rib do'stlar. Qani, mana kameralari va buni tekshirib ko'ramiz. Do'stlar, kamerani qaranglar. Yaxshi, mayli do'stlar, bunga teginmaymiz. Bu hakkerniki, meniki emas. Joyiga qo'yib qo'yamiz. Va do'stlar, buni sandiqni ochib ko'ramiz. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Nima edi u? Do'stlar, pullari ko'p ekan buni ham, lekin qanaqadir o'zining mexanizmlari bor ekan. Do'stlar, kimlarini kiyib ko'rish kerak va avtomatlar narsalarini olib ko'ramiz. Do'stlar, hakkernikini va sizlarga buni ham ko'rsatib o'taman. Va qani ko'ramiz, birinchi bo'lib hakkernikini kimni kiyib ko'ramiz. Mana bug qolyapti. Mana bo'ldi. Endi hakker narsalarini kiyib ko'ramiz. Do'stlar, chiroyligini qaranglar, menga yarashdi. Nimagadir tez yuryapmanmi do'stlar? Bu kim tez yugurtirar ekan do'stlar? Tez qilar ekan do'stlar, bu 2x qilib tez qilib berar ekan. Bu kim? Juda menga yoqdi. Ayniqsa kechqurun zombilardan qochishga yaxshi bo'ladi yoki boshqalardan qochishga va hokazo. Va do'stlar, endi sizlarga bu narsalarning orujalarini sinab o'taman, короче do'stlar. Va buni hozir sinab ko'ramiz. Birinchi bo'lib biz ta'sirdan boshlaymiz. Tok bo'lsa kerak. Qani bu hech narsa qilmadi-ku do'stlar. Bilmadim, yana nima qilsa bo'ladi bu bilan. Yana otib ko'ramiz. Qattadir, restob ketib qoldi o'rmonga. Mana bu yerda hayvonga otsa nima bo'ladi? Do'stlar, tushunmadim. Bu yer bilan hech narsa bo'lmayapti. Bu narsa bilan mayli. Birinchi bo'lib mana bu rifleni sinab ko'ramiz. Do'stlar, poylagacha bor ekan, ya'ni pritsilli va buni otib ko'ramiz. Do'stlar, bu qanaqadir avtomat ekan do'stlar. Bu juda ko'k rang otar ekan, mayli. Lekin bu hayvonlarni ov qilishga yoki o'zbekistonlik bilan jang qilishga kerak bo'ladigan zo'r avtomat. Bu TFG 10K nima ekan bu? Qani buni ham ishlab ko'ramiz va otamiz. Va yaxshi. Nima bo'ldi? Hozir do'stlar, yaqinga otib ko'raman va bu yerda otib ko'ramiz va bu yerda qani 1 2 3 qani ketdi. Do'stlar, bu juda katta o'tar ekan-ku. Do'stlar, bu bilan hatto bazani ham yo'q qilib yuborsa bo'ladi. Mana buni qaranglar. Do'stlar, ham bitta funksiyasi bor ekan. Buni bittaligini otib ko'ramiz. Qani do'stlar, bittaligi bu hayvonlarni o'ldirish uchun bo'lsa kerak, hech qanaqa yerlarga zarar qilmasdan.
lekin hayvonlarni o'ldirib tashlar ekan do'stlar. Ikki xil funksiyasi bor ekan, lekin bu juda xavfli arush ekan do'stlar. Otmaslik kerak qishloq joylarga. Mayli do'stlar, buni ham o'qon tugatib qo'yamiz. Mayli bo'ldi. Do'stlar, endi mana bu light manchilik, ya'ni pulemyot bo'lsa kerak do'stlar. Buni ham otib ko'ramiz. Yo do'stlar. Bu urushlarda juda janglarda juda kerak bo'ladi do'stlar. Ayniqsa ishkal bo'lganda otib tashlaysizlar dushmanni va bo'ldi do'stlar. Juda zo'r ekan bu avtomat ham. Mayli, bu narsalarni hakkerga qo'yib qo'yamiz. Hakker narsalarini qo'yib qo'yaman va bu yerda ishini olib qo'yamiz. Hakker narsalarini qo'yib qo'yamiz, chunki bu baribir meniki emas. Agar o'zimniki bo'lganda ishlatib yurardim do'stlar. Mayli do'stlar. Bularni ham qo'yib qo'yamiz. Avtomatlarni hammasini qo'yib qo'yish kerak, chunki meniki emas har doimgidek. Do'stlar, lekin o'qlarni ishlatib qo'ydim yarmini bittasini ishlatib qo'ydim o'qlarni. Endi xafa bo'lmasa kerak. Mayli do'stlar, video yoqgan bo'lsa videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Hozir sizlarga boshdan ko'rsatib o'taman uylarini. Do'stlar, sizga qaysi uy yoqgan bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men albatta javob beraman va bu menga qiziq. Bo'ldi, shu bilan do'stlar videomiz o'z nihoyasiga yetadi. Video yoqgan bo'lsa videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr.